assalomu alaykum barchaga sizlar bilan men ismatim muhammadali bir haftalik tanaffusdan so'ng darsimizni boshlaymiz inshaalloh bugundan Xo'p, demak bugungi darsimiz, demak ko'rib turganingizdek eshitish va tarjima qilish demak birozdan so'ng qo'yiladigan MP3 m ya'ni e, audio zapisьni audio yozuvni qo'yaman va uni an tushunganinglardan so'ng qanchalik e, ma'nosi to'g'ri keladi ana shuni keyinchalik tarjima qilamiz ya'ni qaysi matn ushbu matn ko'rib turganingizdek ya'ni salamdilin deb boshlaadigan matnni mp uch shaklidagi yozuv shaklida yozilib olinganini eshitamiz so'ng esa tarjima qilamiz ho'p demak boshlaymiz <türk> 제 8과 음식과 문화 들으십시오. 사람들은 모두 음식을 생각하면 즐거워질 것입니다. 무엇을 어떻게 먹을까? 아주 오랜 옛날부터 사람들은 이런 생각을 했습니다. 그리고 음식과 음식을 먹는 방법은 나라마다 아주 다양합니다. 한국 음식은 국물이 많기 때문에 숟가락과 젓가락을 사용하고 밥을 먹을 때도 그릇을 상 위에 놓고 숟가락으로 먹습니다. 일본 사람들은 밥을 젓가락으로 먹기 때문에 밥그릇을 들고 먹어야 합니다. 중국에는 튀긴 음식과 볶은 음식이 많아서 기름이 많고 뜨겁기 때문에 중국 젓가락은 한국 젓가락보다 더 깁니다. 노르웨이는 겨울이 긴 나라입니다. 그래서 사람들은 고기나 생선에 소금을 뿌려서 말린 후에 추운 겨울에도 오랫동안 먹을 수 있는 음식을 만들었습니다. 인도네시아는 날씨가 더워서 음식이 쉽게 상할 수 있기 때문에 볶은 음식이 많습니다. 이렇게 나라마다 다른 식사 방법과 다양한 음식은 그 나라의 문화를 잘 보여줍니다. 다른 나라의 문화를 잘 알고 싶으면 그 나라의 음식을 드셔보세요. 어, 대맥, 이십 대 볼지? 어, 맞은데. 나 간지랄이 중요한 라도, 브룸아브 약 놓고. tarjima qilib farqini topamiz modu umishigil ya'ni odamlar barchasi yani barcha odamlar ovqatni o'ylasa xursand bo'ladi ya'ni mulka ya'ni nimani qaysiniseesam yni nimani 가이스 오카는 가이스 가이스는 예사막이 아주 오래 오레, 아주 오랜 옛날부터 사람들은 이런 생각을 했습니다. 칸자들 우족 왕들, 오든 가든다 어담날 순대골드시기 그리고 음식과 음식 임식, 음식을 먹는 방법은 나라마다 아주 다양합니다.

qoshiq bilan i choka ya'ni palichkalardan foydalanib tayoqchalardan foydalanib ovqat yeyishlari ham bor bo'lib chinini dasturxon ustiga ya'ni stol ustiga qo'yib demak qoshiqdan foydalanishadi qoshiq orqali yeyishadi ilbon cho'tkaragiro mokki hamnida yaponiyaliklar <laughs>

xitoyda qo'g'irilgan ovqat va qovurilgan ovqatlar ko'pligi uchun ya'ni xitoyda yog'da pishirilgan ovqat bilan qo'g'irilgan ovqatlar ko'pligi uchun yog'i ko'p bo'lib qaynoqligi tufayli xitoy palichkasi xitoy koreyani pchkaiga qaraganda yanada uzunroq ya'ni xitoy hali tayaqchalari ikkita tayoqcha bor ovqat yeydigan 주나카 타야 학자르의 겨레네기리가르간데, 연하다 우둔록. 노르웨이는 겨울이 긴 나라입니다. 나르웨기에 크게 우둔달랐들. 그래서 사람들은 고기나 생선에 소금을 뿌려서 말른 후에 추운 겨울에도 오랫동안 먹을 수 있는 음식을 만들었습니다. 슈니우춘. odamlar go'sht yoki baliqqa tuzni sepib quritib qo'ygandan so'ng sovuq qishda ham uzoq vaqt mobaynida yeyish mumkin bo'lgan ovqat tayyorlashgan nalishiga indonesiyanin nalishig t indoneziya ob havosi issiqligi tufayli ovqatni osongina

yaxshilab ko'rsatib beradi ko'rsatib beradi ko'rsatib beradi o'zga davlatning madaniyatini bilishni xohlasangiz o'sha davlatning ovqatini yeb ko'ring demak tarjima qilib oldik matnimizni men tarjima qilganim bilan sizlar tarjima qilganingiz orasida qanchalik farq bor agar men tarjima qilgan bilan sizlar tarjima qilgan o'rtasida birozgina farq bo'lsa va qaysi gaplarda tarjima farqi bo'lsa demak kommentariyada qoldirishlair mumkin sizlar bilan men ismatim muhammad ali bo'ldim keyingi darslarda ko'rishguncha assalomu alaykum